Mana javob. Nega sening biskviting ko'tarilmaydi? Hozir senga hech qachon cho'kmaydigan haqiqiy yapon kastellasini qanday tayyorlashni ko'rsataman. 100 gram sariyog' va 100 gram sutni olamiz. Ularni o'zingizga qulay usulda eritib olasiz. Ustiga 100 gram elangan un qo'shamiz. Shundan keyin 6 dona tuxum sarig'ini qo'shamiz. Ularni ko'pirtirmaymiz, faqat yaxshilab aralashtiramiz. Alohida idishda tuxum oqini bir chimdim tuz va 100 gram shakar bilan ko'pirtiramiz. Uni asosiy massaga 3 bosqichda qo'shamiz. Mana, pishiq, baland ko'tariladigan biskvitning siri shunda. Menda 18 cm diametrli pishirish qalibi bor. Tegishli idishga suv quyamiz va 150 gradusda 1 soat davomida pishiramiz. Natijada juda yumshoq, havodor va juda mazali yapon kastellasi chiqadi. Eng muhimi, u cho'kmaydi. Like bosing, obuna bo'ling. Oldinda yana ko'p mazali narsalar bor. Hammaga yaxshilik, hammaga